Hozir u kuni bitta usta, men o'zi bilardim-ku, endi bu darajadaligini bilmasdim. Bitta joyda ishlayotgan ekan, endi og'irroq ish. Siz hunar olmaganmisiz desam, ya hunarim bor, ustaman dedi. Uy ustasi, bunaqa devorni uy qurar ekan xullas. Zo'r-ku, shunday hunaringiz turib, to'g'risidan bu ish bo'lmaydi erkak kishiga. Qilmang buni desam, qoraga ustachilikni bezillab tashadim deyapti. Bezillaganimdan tashadim bu ishni deyapti. Keyin usta bo'lganim uchun o'zim bilaman, ustachilik yengil kasb emas. Men o'zim devor, beton, tom, patolog, eshik rom qilgan bolaman men. Yaxshi bilaman ustachilik qiyinligini. Ha, qiyin bo'ldimi desam, yo'q deyapti. Ishlagan joylarimizdan haqlarimizni ololmayapmiz deyapti. Tasavvur qilyapsizmi? Hozir o'sha yerda kuniga necha pul topasiz? 100 ming, 120 ming deyapti o'sha ishda. Hisoblasam 3,5-4 million ekan desam, ha deyapti. Bun bilan qiyin desam, to'g'ri qoraga 20 milliondan oshiq hozir haqim turibdi uy egalarida, qurdirib olgan deydi, bermayapti deyapti. Mana shularni zolimlar siz ham tushaveradi, haddidan oshganlar siz ham tushaveradi, xiyonatchilar siz ham tushaveradi. Tarixda yana qayta aytaman, tarix hamki boring, yana men 30 yil orqani aytyapman. 30 yil orqada men usta bo'lganman. Haligi Rasululloh alayhissalom peshana terisi qurimay turib ishlaganda haqqini berib qo'ydigan hadislari bor. O'sha bizi davrda o'shanaqa edi. Undan oldin undan ham zo'r edi. Oxiri mana pul berib yurardi. Eng oxiri ish tugatganimizdan keyin zo'r qilib oshni qilardi. Usta ustozga, ya'ni usta katta ustaga va qolganlarga to'n chors qilardi. Bunaqa mana biz ish tugashini kutardik, zo'r ziyofat qilardi. Osh yeb hamma yo'q degandan keyin bir tiyin haqqimiz qolmasdi. Bir tiyin. Shuning uchun xayr bo'lgan, barakot bo'lgan, zo'r bo'lgan. Osmondan qorlar zo'r yoqqan. Yomg'irlar zo'r yoqqan. Suv muammo degan narsa bitta gazetada ham yozilmagan. Hozir suv muammo degan narsa internet tarmoq hamma yo'q to'la. Nimaga suv muammo? Suvshunoslardan so'ranglar ishonmasangiz. Yer ostida ham suv ozayib ketgan. Tog'larda ham muz, qoram oz. Agar bu ketishimiz bo'lsa, ya'ni xiyonatlar, aldovlar, bir-birini poddershka qilmasliklar, faqat o'zini o'ylab jimotlarcha yashashlar tarzimiz o'zgarmaydigan bo'lsa, bu hali yerunda bu holvasi bu. Xudo bundan battar xorlab yuboradi. Ko'zimizni ochaylik akalar. Uyg'onaylik. Xudodan kelgan narsani eplalmay qolamiz.